Akalar hali ham shaxsiy biznesingizni rivojlantirishga ikkilanyapsizmi? Rossiyada yurgan yurtdoshlarimiz Ozon va Wildberries kurslarida o'qib turib, hech pul topaman degan narsani miyangizga sig'dirganmisiz? Sizlarga tavsiya qiladigan insonlarim Soft Academy jamoasi juda yaxshi tanishlar, o'zlarining bir qancha bizneslari bor. O'zbekistonda turib ham Ozon va Wildberries kurslarida bemalol normalni oyiga daromad qilsangiz bo'ladi. Bu videoni do'stlar o'sha oylikka ishlab zerikkan akalarimizga jo'natib qo'yasizlar. Hozirgi kunda Ozon, Wildberries, Ozon trendda bo'lib turibdi do'stlar. Ham o'qing, ham ishlang, oyligingizga siz o'ylagandan-da ko'proq pullarni jo'natib, millioner bo'lib ketishingizga do'stlar tilakdoshimiz. Hoziroq qo'ng'iroq qiling. Allohning manhajiga teskari bo'lgan qarorlarning oqibati achinarli bo'ladi. Mana bir necha yillar avval Avstraliyada 20 millionta qo'yni otib o'ldirib, yerga ko'mib tashlashdi. Nima deb o'ylaysizlar? Nima uchun bunday qilishdi? Virus masada soppa-soq qo'ylar edi. Iqtisodchilarning tilida chiroyli so'z bor. Spros i predlojeniye deydi. Talab va taklif. Nimaga o'ldirishdi buncha qo'ydi? Chunki agar shu 20 millionta qo'y bozorga kiritilsa, go'shtni, qo'yni narxi tushib ketar edi. Shuning uchun narx-navoda ushlab turishlik uchun 20 millionta qo'yni yo'q qilib ko'mib tashlashdi. Chunki bu qonunlar insonlarning aqliga tayanib turib chiqarilgan qonunlar edi. Ma'qulmi? Shuncha habitamiz o'zimizni oilamizda 3ta 4ta 5ta bolamiz bilan qilayotgan muomalamizda Allohning hukmi emas. O'zimizni tajribamizdan kelib chiqib turib hukm qilib, ularga o'zimizni tushunchamizdan tarbiya beradigan bo'lsak, buni ham oqibati achinarli bo'ladi. 6 ga 7 ga kirgan bolani jo'natib yuboryapti. 10 ga kirib kirmagan bolani Yevropaga jo'natib yuboryapti. Nima deyapti? 3 xil til o'qitar ekan. Yaxshi. Bolani yo'qotib qo'yishini bilmaysanmi sen? Bu bola 15-14 yoshgacha onani mehriga, otani bir rioyasiga muhtoj. O'zini kimligini ko'rsin, millatini, dinini, urf-odatini tushunsin, keyin jo'nat bolangni, birodar, yo'qotib qo'yasan bolangni. Keyin kelmay qo'yapti ular bu yoqqa. Nima qilaman deydi u yoqda deydi. Ana shu qarorlarda yana bittasiga misol. Bir odam boshqa mamlakatga tirishchilik qilgani ko'chib bordi. O'zi bordi. Xotin bola chaqasi o'zini yurtida. Endi ko'chib borgan joydagi qonunlardan bittasi, agar shu odamni shu yurtda kelib topayotgan puli oliy darajada bo'lmasa, katta pul topmasa, oilasini olib kelishiga ruxsat yo'q ekan. Endi bu odam kelib 1 yil ishlaydi, 2 yil ishlaydi, to oliy deb oliy darajaga olib chiqquncha 2 yil, 3 yil, 5 yil ehtimol xotinsiz yuradi. Xotin ham o'zini yurtida ersiz yuradi. Xotinidan uzoq yurgandan keyin nima bo'ladi? Eri yo'q yurib xotin uyda. Bu yerda nima bo'ladi? Qarang, eri xotinni birga qamaslik, ajratib qo'yishlik sunniy ravishda. Bu Alloh taoloning sunnatiga xilof bo'lgan ish. Billa bo'lishlik kerak edi. Ana shu qonunda qiluvdi, yana nasl-nasab aralashishi, zino shunga o'xshagan narsa ko'payib ketaveradi. Xulosa, Alloh azza va jallaning ochiq hukmi turganida, unga boshqa narsani badil qilib keltirish uni o'rniga inson o'zini fikrini, ra'yini aytishi Alloh va Rasulining oldida qadam qo'yishlik bo'ladi. Musulmon odam hozir aytganimizdek unaqa bir mulohaza qilib, tekshirib, shu to'g'ri kelamikan, to'g'ri kelmasmikan deb o'tirmaydi. Allohning hukmimi? Qila olmasa ham nima deydi? Shu to'g'ri deydi. Shuni qila olmayapmiz, lekin shu to'g'ri. Alloh taoloning kitobiga asoslangan nizom bashariyat uchun eng munosib nizom. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sahobalari odobning eng oliy maqomida edilar. Badr kunida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'shin uchun joy tanladilar. Shunda Habob ibn Munzir roziyallohu anhu kelib so'radi. Nima deb so'radi qani? Yo Rasululloh. Mana shu yerga to'xtashni Alloh sizga vahiy qildimi? Agar shunday bo'lsa, hech qanday gap so'zga bo'ysunamiz. Yo bu sizni fikringiz va jang uchun qilgan hilezmi deb so'radi. Payg'ambarimiz aytdilar, bal huwa ro'yu wal makida. Bu fikr va hila. Bu joyga to'xtashlik Rasulullohning shu ishi vahiy emasligini bilganidan keyin Habbob ibn Munzir roziyallohu anhu aytdiki, unda bu joy yaxshi joy emas dedi. Ya
bo'lmapti rasululloh aytganmi, bu joy emas bu, nima deganingiz bu demayapti, odobni ko'ring. Payg'ambardan oxlab o'tib ketishni xohlamayapti. Diqqat qilinglar, juda ham bir muhim narsa. Kishi o'zining hayotidagi mushkulalardan, alamlardan qutulishni yagona yo'li Allohning yechimi deb qabul qilishi. Hayotidagi mehnat mashaqqatlardan qutulishlikni yagona yo'li Allohning yechimi desa inson va shunday qila olsa qutuladi hayotdagi mashaqqatlardan. Agar unday demasa, o'zini kallasi bilan yechim chiqaraman desa, bu odamning mushkulasi tugamaydi. G'arblik mutafakkirlardan bittasi o'zini Al-Insan zalikal majhul degan kitobida shunday bir fikrni keltiradi. Ya'ni jamiyatda ajrashishlar ko'p, oilalarda buzilish ko'p, bolalar yetim bo'lib ketayotganligi ko'p. Shu muammoni ko'rib, uzoq o'ylanib, izlanib, bir tadqiqot olib borgandan keyin xulosasini qarang. Erkak kishi o'zining ayolidan boshqa ayollarga qaramasligi ko'p mushkulalarning yechimi degan xulosaga keldi. G'ozdul basar. Erkak ko'zini tiysa, juda ko'p muammolarimiz hal bo'lar ekan deyapti. Islom erkakdan nimani talab qiladi? Aynan shu narsani talab qiladi. Ayoldan ham shu narsani talab qiladi. Erkak ham, ayol ham nima qilsin? Ko'zini tiysa, bularni yutida to'lib toshib ketgan muammolar bizda bo'lmaydi. Ma'qulmi? Mana g'arbda turli bahonalar bilan vechirinkalar o'tkazadi. Tug'ilgan kun, 50 yil, 60 yil, qandaydir bir prezentatsiya. Xullas erkak ayol yig'ilib vechirinkaga yig'iladi. Ya'ni o'zini ham ko'rsatib keladi, boshqalarni ham nima qiladi? Ana shu vechirinkaga borgan erkaklar o'zini ayolidan boshqa ayollarga qarab ko'zlarini qondirmoqchi bo'ladi. Ixtilot, erkak ayol aralashadi, bir-biri bilan gaplashadi, vechirinka tugagandan keyin nima bo'ladi? Agar rashq degan sifat qolgan bo'lsa u erkakda, xotini birov bilan gaplashib turganiga borib urushadi. Sen nimaga mavo bilan gaplashding deydi. Agar rashq degan sifat qolsa. Keyin oila buzilib ketmasa ham bir-biriga nima qiladi? Sovuq muomalada turadi. Sababi nima desiz bu mushkulani? Erkak ham ayol ham ko'zini tiysin degan Alloh taoloning hukmidan manhajdan nima olib ketgan bular? Chiqib ketgan. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi va rasulihi. Ey mu'minlar, sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida, ya'ni ikkisini iznisiz biron so'z yoki ishga qadam bosmanglar. Kimdir aytishi mumkin, nima endi, umuman aqlimizni ishlatmaymizmi? Ha, ishlatamiz. Qur'onni hukmlarini to'g'rimi, noto'g'rimi deb ishlatmaymiz aqlimizni. Qur'onda bir kamchilik bormikin deb turib izlanib aqlimizni ishlatmaymiz. Balki oyatlarning mo'jizasini o'rganish uchun, son sanoqsiz foydalarini bilishlik uchun, hayotda tatbiq qilishimiz uchun aqlimizni ishlatamiz Qur'on o'qiyotganda. Ammo hukmlarning ustida aqlimizni ishlatmaymiz. Alloh buyurdimi? Buyurdi. Bo'ldi, qilamiz. Alloh qaytardimi? To'xtaymiz. Aql mu'min Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning so'zlari turganda o'zini aqlini ishlatmaydi, fikrini oldiga surmaydi. Tasavvur qiling, bir majlis hadis ilmida peshqadam bo'lgan, zamonasining peshqadam muhaddislaridan bo'lgan bir odam o'tiribdi ilm majlisi. Va qolganlar, majlisdagilar, endi bu ilmga endi kirib kelayotgan talaba ilmlar. Bu kishini qadrini bilganligi uchun, bu kishidagi ilmni nimaligini tushunganligi uchun bu majlisda o'tirgan talib ilmlar indamay o'tiradi, sirri bosib, haybati bosib. Endi kimdir gapirsa hadis ilmi haqida, bu olim turganda gapirayotgan bo'lsa, demak bu odam bu olimni qadriga yetmabdi. Qadr qiymatini bilmabdi. Agar bilganda gapirmasdi. Yana qaytaramiz, Allohni payg'ambarning hukmi turganda fikringizni aytyapsizmi? Demak Allohni va payg'ambarning kimligini tanimabsiz. Qarang, o'zingizdan ko'ra ilmliroq bo'lgan bir odamni oldida shunday turishingiz kerak siz. Sizdan ko'ra ilmliroq bo'lgan odamni oldida shunday bir turishingiz kerak, jim odob bilan. Endi Alloh va payg'ambarning oldida qanday turish kerak? Agar biz payg'ambarning so'zidan, Alloh taoloning so'zidan fikrimizni ustun qo'ysak, kim bo'lamiz? Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayillahi va rasulihi. Ey mu'minlar, sizlar Alloh va uning payg'ambari oldida, ya'ni ikkisining iznisiz biron so'z yoki ishga qadam bosmanglar. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.